Assalomu alaykum obunachilar. Mana bu So'xdagi stadionimiz Arkalan kraskasini 95%, deyarli 99% ham bo'ldik. Oxirida 3 ta qoldi, yarim arka. Shuni sepib qo'ysak, dohilasi tayyor. Mana kraskalarimiz ham yaxshi chiqdi. Yana mana So'xdagi ishimiz ham bitish arafasida. Stoykalari tayyor tagi. Salomon, ertaga basma indirlarga ko'taramiz. Mana ko'ryapsizlar bolalarni. Azartda. Hech narsaga quloq solgan yo'q. Hozir bularni ishlab charchamaydigan, yeb to'ymaydigan davrda kasa-kasa ovqat ichadi. Hechga quloq solmasdan issiq demay ishni bosadi. Mana bu ko'hon o'zini eshitmaganlikka sabab ish qilaveradi, gapirsanglar. O'ylab ham qolaman, eshitmayman, kamasdan deb. Ko'rasizlar mana. Qang qiziqtirgan yo'q. Akalar, agar stadion qurdilagan akalarga bemalol telefon qilsangiz, mana bolalar temirga o'xshab ketdi. Ular bir tonna suv ketadi bular oqarguncha. Qayerda turamiz ekan bularni. Zangini tozalayapti hozir. Gelaver, voy. Gelaver arkalamiz. Deyapti baholasa.